Ya, ha, voy, nimani talashib bo'lisha olmayapsanlar? Chiroyli chiqqan ekan, men olaman desam, o'sha men olaman deyapti. Puli ham arzon ekan. Men aytgan tovuqlarni tuxumi dumalab chiqar ekan, tovuqlar ham yeb qo'ymas ekan. Ha, bunaqa katakdan serob voy. Hammaga yetadi. Qulay kataklarimiz navval mana managa kelasan. Mana bundan zo'r kataklar bor. U katak holva mana 2,5 metrli katak mana. Chempion xo'rozlar uchun kataklarimiz bor. Mana bu yerda mana go'zal kaptarlar uchun kataklarimiz bor. Ko'rdingmi? U urushib talashilmaydi. Mana bu yerga shunday kelinadi, manzil Jidakapaga shunday kelasan, Namangandagi Jidakapaga. Любой turdagi kaptar kataymi, tovuq kataymi, qush kataymi, dakan kataymi, любой ni tanlab olaverasan bu yerdan. Urushib talashish shart emas. Bo'ptimi? Nomerlarni bilasanmi? Ha? Nechi? 94 177 33 15. Ha, ana nomerlarni bilar ekansan ustoni, ey. Urushib talashib yuribsanlar, bitta katati mana yerdan serob bu katak mana. Aloqaga chiqaverasizlar, sizlar ham urushib talashib yurmanglar katak istab.